Mana bu go'zallikni qaranglar. Hamma oyisiga, qaynonasiga, даже парочка lar sevgan qiziga подарка qilayotgan paytda bular qudalari uchun oldilar. Qoyil qoldim lekin. Qudangiz uchunmi? Rostdanmi? Domadi. Ha, anaqa. Man endi to'y bo'lyapti deb o'yladim-da. Sarpaga qo'yishganmi deb o'ylasam. Yo'q, kelinim, kelinim bor deydilar. Manga shundoq qizni tug'ib berganlar deydilar. Qanaqa baxtli kelin ekan-a. Mana bu tasbeh uchun подставка, laganchasi. Mana bunisi tasbeh asalligini qaranglar. Otlari M dan boshlanar ekan, Mli брелок ham qilib berdim. Xudo shunchalik bir-birligini yaxshi ko'rishligi, hurmat qilishligi judayam.